assalomu alaykum aziz do'stlar mana e, royal ya'ni suvustkichlar haqida ham ma'lumot so'rashibdi mana bularni qisqacha qilib biz ham video qilib o'tib ketamiz ko'rib turganinglar royal suustkichlari ho'p birinchi boshlaydiganimiz 30 litrli royal suvustkich narxini doimgidek yozuv orqali sizlarga qoldirib o'taman xo'p 30 litr 50 litrli suustkichlar bu ikkalovi ham ellik litr faqat ikkalovida farqi bor mana ko'rib turganinglardek pastki tomoniga ahamiyat qilsanglar mana управленияsi bunda ikkitali bunda bitta управления bor ya'ni bu ikkalovi ham royal royal klassik royal premium deb aytiladi hop ikkalovini o'rtasida besh dollar narxi bor tafovuti bor ya'ni bu ikkita quloqli royal aristonimiz besh dollar bittaligiga qaraganda qimmatroq buni farqini ham videoni oxirida sizlarga tushuntirib o'taman ho'p keyingisi ellik litrli mana slim varianti bu uh, hajm jihatdan bu kengroq bo'lgan joylarga uh, sig'magan bu ellik litrliklarimizni mana mana shu ingichkaroq bo'lgan slim variantini qo'ysanglar bu qulayroq xo'p xuddi shu slim variantini yana gorizontalniy uh, qo'yiladigani ham bor mana ko'rib turganinglardek yonbosh turadi ya'ni gorizontalniy bunda kichkina maxsus displey va bitta управления si bor bu ham judayam удобный qulay buni ham narxini mana sizlarga qoldirib o'tamiz hop keyingisi mana sakson litrli sakson litrli aristollarimizda ham xuddi shu ikkita управления bilan bittani besh dollar raзnиtsasi bo'ladi asosiy men sizlarga chiqarib qoldirib o'tayotgan narxim bu ikkitalik управленияli aristollarni sizlarga narxini ko'rsatib o'tyapman ho'p keyingisi mana seriy rangdagisi bu seriy rangdagisi e, oqidan ko'ra besh dollar yana ham qimmatroq hisoblanadi chunki e, royal zavodi ya'ni artel zavodi shunaqa bilmayman ranglarni besh dollar o'n dollar tafovut bilan chiqarishadi hop mana umumiy ko'rinishi aristollarii va bizda saksondan tashqari yuz bir e, yuz yigirma va bir yuz ellik litrlilari ham bor buni sizlarga e, narxini hozir hammasini mana shu yerga yozuv qilib chiqarib beraman mana uni ham xohlaganinglarcha zakaz qilsanglar bo'ladi ho'p keyin yana bitta narsa mana maxsus kullerlar bor suv ichish uchun oldingi kullerlardan ko'ra bu kullerimizni qulaylik tomoni oldin bilsanglar suvni tepa qismiga qo'yilardi shu katta idish baklashka yomki bu ancha ag'darib buni ustiga qo'yish noqulaylik tug'dirganligi uchun hozir bu mana shu yangi kullyerlarimizni mana pastki qismiga ya'ni mana shu xonani ichiga qo'yiladigan bo'ldi hozir buni sizlarga ochib ko'rsataman mana bu kullerimizni qulayligi mana mana shu joyida mana ichida maxsus nasosi bor mana s shlankasini ya'ni bakлaжkani ichiga solib qo'yamiz o'zi so'rib oladi suvni lekin pastga qo'yish bu ancha qulayda tepaga qo'yishdan ko'ra funksiyalariga keladigan bo'lsak mana doimgidek bitta issiq bitta normal, bitta sovuqani холодный горячий holatda mana ko'rsatib qo'yilgan oddiy doimgidek funksiyalar desak ham bo'ladi kuller hop buni ham narxini men sizlarga qoldirib o'taman va buni har xil turdagisi bor hozir bizda bittasi mavjud umumiy holatda mana ko'rib turganinglardek suustgichlarimiz mana komentariyada bitta odam shuni so'rabdi bitta odamni ham fikrini biz chetda qoldirmaymiz Ko'rganlar uchun kattakon rahmat kimgadir foydamiz tegkan bo'lsa biz bundan xursandmiz salomat bo'linglar